Assalomu alaykum kanalimizni obunachilari. Bugun sizlarni gipsoblok narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugungi sana 28 sentyabr 2025 yil. Gipsobloklarimizni narxlarini tanishtirib o'tamiz. Razmerlarini, adreslari, telefon raqamlari pastdagi nomerlar bo'ladi. Telefon uraverasizlar. Ishlab turadi. Telegram, Imo, WhatsApp hammasi bor. Blokimizga keladigan bo'lsak, blokimizni baholari hozirgi vaqtda 14 ming so'm доставка si bilan. Доставка miz Дружба, buyaqasi Bag'at Kommunadin. Uzoqroq bo'lsa, xudo xolasa ustunda kelishamiz. Demak, gipsa bloklarimizni razmerina keladigan bo'lsak, 30 20 60 40 kilolik gipsdan chiqadi. 3 dona 3 kilo sementi bor. Har qaysisida 1 kilo sementdan tushadi. Bir qarganda 3 blok chiqadi. Har qaysisina 1 kilodan sement tushadi. Yana blokimiz kattiligi, razmerlari toshni, diagonallari toshni javob. Kelib ko'rishingiz mumkin. 14 ming доставка kelishtirib beramiz. Sement ko'proq desangizlar, sementini yana bitta qo'shib chiqarib beramiz. Agarda o'zingizdan sement qo'shadigan bo'lsangiz, ikkab tashlasangiz, qo'shib chiqarib beraveramiz. Latokimiz ham bor, zakasa chiqarib beramiz. Latokimizni razmeri shu 20 30 60. Ichida 20 razmerda ochiq joy bor. Bu yera yog'ochdan oldin joyingizga yog'ochdan taysizdan ichine armatur tashlab quyib chiqasiz, yog'ochingizni qo'yib berasiz. Kolonna so'raganlara kolonnamiz bulam shu baho 14 ming so'm. Razmeri bir xil razmer 20 30 60 razmer. Shu o'rinda kvadratli do'shki bor, joyi mushuna ketadi. Bu ham armatur quyib chiqaverasiz. Bu ko'rgan bloklaringiz toza pokoleniya, toza chiqqanlar, hali qurigan emas. Bilasizlar, hafta boshida gips keldi, ishi boshladik. Oqshom oxirini chiqarib bo'ldik, yana shuncha blok chiqdi. Qurisi bu yoqda bu, ish yuqorilarda qurlari qolgan. Bular toza. Agar xudo xolasa, telefon ursangizlar, zakaz bersangizlar, yana hozir shuni ertaga oktyabr o'tamiz, salqin tushib ketsa, bitta qurish kiyroq bo'ladimi? Hozir xudoga shukr issiq havo. Shuni issiq havoda chiqarib qo'ysak, ertaga oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, quri narsani olib ketadi. Buni hozir pastdan ko'rsataman tushib. Minning bloklari qo'shib ham beramiz. Ya'ni yorti yurtida ishlatiladi. Buni ko'rib turib, biroqlar ham bor ekan demang. Bular ya'ni har safar aytaman, siniqi bo'ladigan bo'lsa, yotish ketib birini bir ishda olsa, kattaroq siniq malolli klientga yoqmasa, ishini chetda qo'yib qo'yamiz. Mesplotni qo'shib ham beramiz, yordam. Demak, razmerlarni aytdim, baholarni aytdim. 16 ming so'mlik blokimiz ham chiqarib beramiz. Bu bloklarimiz avvalgi videoda ko'rgan bo'lsangizlar, ular shu razmer 40 kilolik gipsdan chiqadi. Lekin sementi 6 kilo bo'ladi. 3 dona blok chiqadi, har qaysisina 2 kilodan sement tushadi. Xullas, перегородкamiz faqat zakaz bo'lmagani uchun nechta kunina 10 dona, 20 dona chiqaramiz, qo'yamiz. Mabodo birov qarab kerak bo'lsa olib ketaveradi. Endi sementimizga keladigan bo'lsak, sementimiz ina Karakalpak sement. Yo, Arda ekan bu. Arda sement. Uncha-muncha tushunibman. Xullas 550 markaz sementni ishlatamiz. Ishxonamizni uborka etib oqshom taxlashtirib ketdik. Xudo xolasa bugun gipsimiz yana yo'lga chiqadi. 30 tondan chiqarib bo'ldik bir hafta ichida. Yana 30 tonna ikkiga tashlasak, uni ham bir hafta ichida chiqaramiz. Indiki 6-iyunada xudo xolasa chiqarib, sog'liq bo'lsa chiqarib, bu yerni to'ldirib, bismillah deb Xazarsga ketamiz. Xazarsdan bir mashina oldiramiz, onda chiqarib kelamiz. Xullas, endi bu yoqasi Bilasizlar, qish g'amini ko'rish kerak, bitta keksani kappaytirish kerak. Chunki yem ichma, bola chaqa, ro'zg'or shunning gapli bo'ladi. Shuna bitta zaxira yig'nash kerak. To'xtab qolsak bo'lmaydi. Ina buloqlarimiz. Bemalol zakaz berasizlar, qarang siz chalib bersangiz ham bizlarda hozir Xudoga shukr sog'liq bo'lib turgay. Avvalambor Xudo. Kunina 500 dona blok chiqarib turibmiz. 500 dona blok ham o'yin gap emas kunina. 10 kunda u 5000 dona degan narsa u. Bloklarni ko'rishingiz mumkin. Pauzada qo'yib ko'ring, har xil ko'ring blokni. Mana. Bir siniq chapa papa degan narsa yo'q. Har doim aytaman, o'zimni narsamni ko'rib, kontrol qilib, nechik chiqib turibdi, kattami, bo'shmi, razmer nechik, ularni katta alohida ahamiyat berib chiqaraman bloklarni. Ajoyib bloklar. Xudo xolasa bular bir 10 kundan ziyoda ko'riydi, bular 10 kundan o'tadi. Akşam chiqqan narsa. Yana tankildab qurisa, ya ko'rsatganni blok bo'ladi. İşimizi davam ettirtirmiz. To'xtab qolamiz yo'q. Bir bugun dam olish bo'ladi, ertaga azonda Xudo xolasa bismillah deb yana boshlanadi. Adresi tushuntirib o'taman. Xorazm viloyati, shuni tushuntiring. Xorazm viloyati, Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahrida. Doğrunuzdaki Banisa yo'lina. Bir yandan Qozog'istonga kelsangiz Zemzavoddan o'tasiz. Drujbaning Banisasining yo'li chap qo'lingizda bo'ladi, o'ng qo'lingizda Revil Tech ishi zdaniya arkasında. Dijonda yo'l ustida blok bor. Shundan orientir olib kelaverasizlar. Xullas telefon raqamimiz bor. Telefon uraverasizlar pastdagi nomerlarga. Nomerlarimiz shu nomer ishlaydi постоянно. Koliblarni ko'rishingiz mumkin. Koliblar toza kolib, razmerlari ajoyib. Asa shunning gaplar, yana bir yoddan chiqib qolgan gaplar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada so'rab qo'yaverasiz. Ko'pchilik kommentariyada so'raydi baribir. Bir narsa aytib o'tingda, men shu o'rinda shu gaplarni aytib o'tmasam, e'tibor bermasam bo'lmaydi. O'tgan kuni TikTok ham chiqaman-ku. O'tgan kuni bu narsa bir tina qimmat narsa debdilar. Og'a ukalar, qaranglar. Men Xudoga shukr, videolarimni ko'ring. Ishda men 2 yildan non yeb o'tiribman ishda. 2 yildan ishlab o'tiribman. Kunina 500 dona blok chiqaraman. Endi siz 2 yilni hisoblab ko'ring. Kunina 500 dona blok baring, 200 dan chiqaring, kunina yo 300 dan chiqaring, hisoblab ko'ring. 2 yil ichida men 50 blok sotdim ishida. Xudoga shukr, chunki sifati yaxshi. Joy solgan odamlar ham so'ng tilib aytib, uka beri nima oldi, uka beri nimkala ekan deb aytmadi gamadan. Shuning uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Olsangiz bir ishonchli narsa oling. Shu imoratlarni solsangiz, hamisha shu to'ylarga borali, yaxshi kunlarga borali. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda omon sog' ko'rishguncha.